do'stlar, biz bugun Minecraftda qanday qilib qishloq topsa bo'ladi o'rganib olamiz. Qanday qilib qishloq topsa bo'ladini. Hop. Shunda biz endi hozir kiradi, ana kirdi Minecraft. Oddiygina Minecraft. Mana endi kirib oldik. Hop. Mana hozir endi playni bosamiz. Endi mana yerda neft chiqadi mana. Mana shu yerda neft chiqadi. Kaytga kirib olamiz. Keyin mana yerdan mana unga kirib olamiz. Advancedga kirib olamiz. Kirgandan keyin bunday narsalar chiqadi. Hozir nerda baytga ismlarini yozasizlar. Mana men yozdim. Hozir Qodirjon deb yozdim. Endi baytga kimdir ismini yozasizlar. Men Steve deb yozdim. O'rtoqlaring ismini yozasizlar. Keyin baytda mana bu narsaga kirib olasizlar. Create World'ga kirib olasizlar. Keyin kirganlaringdan keyin mana qishloqlar keldi. Mana qishloqlarda nimasiga kirib olasizlar. Kirib oldilar. O'zlaring bo'lsalaring mumkin. O'rtoqlaring siz ham bo'lsalaring mumkin. Chunki do'stlar, men shu yo'lini Minecraftda ochgandan beri bilmas ekanman. O'shanga sizlarga sirini ochdim. Endi shunda shunaqa qilib o'ynasalaring bo'lar ekan, ulanmasdan. Ularni o'ynasalaring ham shunaqa qilib ularni o'ynasalaring ham bo'ladi. Shu yo'lini aytib qo'ydim sizlarga. O'shanga like bosib obuna bo'lishni unutmanglar do'stlar. Yanagi oygacha 100 ta 50 ta obuna bo'laylik. O'zatiga bittagina obunachim bor. Lekin ayamkidan 200 ta. Hop. Deylik. Endi do'stlar shunaqa. Shunday qilib o'rtoqlaringsiz ular yoki akalaringsiz ulanmasalaring bo'ladi do'stlar. Shuning uchun sizlarga sirini ochdim. Shuning uchun like bosib obuna bo'linglar. Xayr.